Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hadisiy matematika kitobini demak boshlaymiz. Ko'p xatlar mavzusi. Birinchi test demak ko'p xatning darajasini aniqlang. Ko'p xatli darajasi deyilganda eng katta noma'lum sonning darajasi olinadi. 2x ko'p bundan kattaroq xning 4-si bor. Demak, eng katta darajasi 4 ekan. Demak, javob 4 bo'ladi. Agar bu bo'lmaganda 3 olaveradi. Hop, keyingisi qoldiqsiz bo'linsa, demak x kub minus 5x kvadrat minus ax minus b. Hop, x minus 1 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Bu degani x o'rniga 1 qo'ysa, ya'ni bu 0 chiqsin degan javob. 1 qo'yamiz o'rniga. 1 minus 5 minus a minus b. Bo'lmadim degan, demak o'rniga 1 qo'ysang 0 chiqishi keladi. Minus a plus b ni olib ketsa, a plus b teng minus 4. P1 ning qiymatini toping deyapti. Demak, x minus 1 teng 1 ga tenglaydi. X o'rniga 2 qo'ysak, P1 chiqadi. Demak, P1 2 qo'ydik. Endi bu yerga 2 qo'yamiz. 2 ning kvadrati minus. Hop, 8 minus 6 minus 1. Baraka. Hop, keyingisi P0. Hozirgida demak 3 minus x teng 0, x teng 3. Birinchi P0 topiladi. X o'rniga 3 qo'ysa P0 chiqadi. 4 kare 3 plus 5. 12 17. Endi P0 topdik. Endi P17 ni topishimiz kerak. P17 bo'lishi uchun 3 minus x teng 17, x teng minus 14. Demak, P17 teng 4 kare minus 14 plus 5 minus 50. P minus 1 teng 0 bo'lsa, demak x o'rniga minus 1 qo'ysa 0 chiqar. 2 kare minus 1 minus 1 kvadrati plus 3 kare minus 1 plus a teng 0. Minus 2 minus 1 minus 3 teng a bo'lsa, a teng 6 ga. A ning qiymati keldi. Xo'p, P0 3 bo'lsa, demak P0 topiladi. A ko'paygan 0 plus b ko'paygan 0 plus c teng 3 ekan. C teng 3. P1 11 ekan. P1 qo'ysak, a plus b plus c o'rniga 3 qo'ysak teng 11. A plus b teng 8. Ko'p xatning ozod haddini toping. Ozod haddini topish bo'lmasa, P0 ozod hadga teng. Demak, bizdan P0 so'rayapti. P0 o'rniga 0 qo'yamiz. Minus 1 ko'paytirilgan minus 2 ko'paytirilgan minus 3 oxirigacha minus 1. 10 ta son bo'lgancha 5 ta juftlik minus aksar ketadi. Demak, 10 faktorial qilarkan. Birinchi va ikkinchisi 90 bilan juft solib ketsa, bu hammasi plus ketadi. Ifoda demak ko'p xat bo'lish sharti x darajasida a bo'lsa, a musbat son bo'lishi kerak. Teng. Lekin 2 ning darajasi n minus 3 ga bu daxli yo'q, kerakmi? Demak, bizda x 4 minus n ko'p xat bo'lishi uchun 4 minus n kichik teng katta yoki teng 0 da. N kichik yoki teng 4 da. Demak, natural sonlar yig'indisi deyilgan. Buni ahamiyati yo'q, chunki 2 ning darajasi bizda faqat noma'lum son darajasi ekan. Va 10.
ko'pxatning darajasini aniqlang. Demak, darajasini aniqlang deganda aytgan yoki har xil x, y bo'lgani uchun eng katta daraja hozircha O. Lekin bu ikkalasi birgalikda darajali. X kvadrat, y 5-si bo'lgani uchun qo'shilib ketadi. 2 plus 5 7 C javob. Agar mana bu bo'lmaganda bunday qo'yiladi. Xo'p, standart shaklga keltirilgani uning barcha koeffitsentlari yig'indisi. Demak, barcha koeffitsentlar yig'indisi topish formulasi f demak p1 p1 topilgan ekan. p1 teng 1 minus 2 ni birinchisi minus 3 karra 1. Hop, minus 1 minus 3 plus 5 minus 2. Demak, qisqarib ketsa minus 1. Javob. Keyingi misolga o'tamiz. Demak, x o'rniga shuni qo'ying deyapti. Biz ifodani soddalashtirish o'rniga keltiramiz. Demak, px teng x plus 2 ning kubi. Endi uni qo'yadigan bo'lsak, undizda 3 minus 2 plus undizda 2 kubi. Qisqarib ketsa undizda 3 kubi 3 undizda 3. Hozir o'rgatdim. Demak, x plus 1 ga bo'lganini qoldi. X plus 1 teng 0 qilasizlar. X teng minus 1. Minus 1 qo'ysam 0 chiqishi kerak ekan. P minus 1 minus 1 kubi minus 8 karra. Juft darajalarda bir olib ketaryapman. 3 karra minus 1. 1 plus 1 minus 8 plus 3 plus 9. Hop, bu kessa 1 qoladi. 6 ekan. Hop, P1 ni so'rayapti. Demak, P1 bo'lishi uchun mana teng bo'lishi kerak. P2x minus 3 teng P1 ga. Demak, 2x minus 3 teng 1 ga. Shundan kelib chiqadiki, x teng 2 ekan. Endi demak, P1 teng x o'rniga 2 qo'ysa bu 2 ni kubi minus 2 ni kvadratda minus 2 minus 7. Hop, 8 minus 4 minus 2 minus 7. Bu bilan bu qisqarsa 1 qolsa minus 5 ekan. Demak, px teng yozarkanmiz 4 minus 3x. Demak, bizga px minus 4 so'rayapti. 4 minus x o'rniga x minus 2 qo'yamiz. 4 minus 3x plus 6. 10 minus 3x. 15. P1 va P minus 1 qiymatini so'rayapti. Demak, P1 ga 5 minus 4 plus 3 minus 2. 2 ekan. P minus 1 esa 5 karra minus 1 minus 4 minus 3 minus 2. Demak, minus 5 minus 4 minus 3 minus 2 teng 10 minus 10. Ikkalasini qo'shishim kerak. 2 ga minus 10. Keyingi misol ko'pxatning darajasini aniqlang. Demak, buni bunga ko'paytirsam xy x kvadrat minus y kvadrat. Yana ko'paytiradigan bo'lsam, buni bunga x y
eksi 4s. P minus y 4s. Endi qavs ochadigan ekan. Eksi 5-si y minus y 5-si x. Bizga darajasini aniqlaydigan, demak 5 plus 1. Y darajasini qo'shamiz. O. Ko'p xatning ozod haddi. Ozod haddi P 0 ga tengdir. P 0 teng 2/6 1 taqsim 2 kubi minus kubinchisi. Demak 2/6 qo'shilgan minus 1 taqsim 2 9. 1 taqsim 8 minusda. Aniyat bo'lsa, demak aniyat ikkala tomon x ning har qanday qiymati teng chiqishi kerak. Hop, qavs ochamiz bu tomonda. Ax kvadrat plus a s x plus b x plus bc teng 4x kvadrat plus 13x plus 3. Aniyatda x kvadrat teng 4x ga, chunki hammasi qisqartirib chiqaradi. Mana yozyapman, demak a teng 4 ga. Endi ac x ga ac plus b teng 13, bc teng 3 ga. Mana chekkan, mana qisqarsa, demak a 4 ga tengdir. 4 c plus b teng 13, bc teng 3. Demak c teng 3, b teng 1 ekan. ABC'ni qiymatini so'rayapti. Aslida shart bo'lsa, yoniga 4 qo'ysam, 4 ga ko'paytirib olsam bo'lar ekan. Shunda ABC 12 bo'ladi. Chunki 4 A ga teng-ku, shuni hisob. Aytdik, demak x plus 1 teng 0, x teng minus 1. Minus 1 201 darajasi plus 3. 2. Ko'p xatning ozod haddi P 0. Min 1/100-si minus 1/100-si plus 1/99-si minus 0,99. Amperi 0. Bitta bo'ladi, 3 onaqa.